Assalomu alaykum aziz do'stlar. Amerikaga va Nyu-York shahriga xush kelibsizlar. Ko'rib turganingizdek, barchamiz sevib tomosha qilib ko'radigan yangi yildan oldin Uyda yolg'iz filmini suratga olingan joylarida turibmiz. Sizlarga hozir mana shu Uyda yolg'iz filmini suratga olingan joylardan batafsil bittadan ko'rsatishga harakat qilib o'tamiz. Videoyimizni tomosha qilishda davom eting. Podpisatsiya va like tugmasini bosishni unutmang. Biz siz bilan. Oilam Floridada va men esa Nyu-Yorkda. Men oilam Floridada. Men bo'lsam Nyu-Yorkda. Ko'rib turganingizdek, biz turgan joy barchamiz yangi yildan oldin sevib tomosha qilib ko'rayotgan Uyda yolg'iz filmidan olingan joy bo'lib. ...1992 yil kino namoyish etganda 20 milyon dollar sarflagan ekan va foydasi yarim milliard bo'lgan ekan. Buni o'zim ham bilmayman. Mana shu joyda qolingan va Kevin aynan mana shu yerda yangi yilni kutib olgan. Xayrli ish qilgan bo'lsam, bayramni nishonlashga loyiq emasman. Iloji bo'lsa yaqinlarimga aytgan barcha achchiq so'zlarimni qaytarib olgan bo'lardim. Va bu tarafdan esa oyisi yugurib keladi. Bu bizning Uyda yolg'iz filmidan olingan joyni birinchi fakti bo'ladi. Kevin. Oyi? Qo'yil mana senga. Hurmatli do'stlar, bugungi video orqali ushbu kino Amerikaning qayerlarida olingan va qayerlarida syomka bo'lgan hamma joyini biz sizlarga hozir batafsil ko'rsatishga harakat qilib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, bu Radio City'da dunyoning barcha turistlari mana shu yerga kelib, aynan ichkarisiga kirib emas, men turgan joydan turib rasmga tushishadi. Ko'rib turganingizdek, biz Radio City'ni tagida turibmiz va bu joy kinoni boshlanish jarayonida Kevin aeroportdan to'g'ri mana shu yerga keladi. Va ko'zi mana shu zdaniyaga shunday qarab tushadi. Radio City'ni oldida. Bu bizning ikkinchi faktimiz bo'ladi. Biz mana shu Nyu-York shahrida joylashgan Central Park'ta yurimiz. Ya'ni Uyda yolg'iz filmini suratga olingan joylarida. Hozir men sizlarga Kevin aynan qayerda yurgan, qayerda syomka bo'lgan mana shu joylarini batafsil sizlarga ko'rsatishga harakat qilib o'taman. Tak, hurmatli do'stlar, ko'rib turganingizdek, mana bu haykal ortimdagi Grand Plaza Art haykali bo'ladi. Kevin aynan bu tarafdan yugurib keladi va ko'zi mana shu haykalga tushadi. Va bu haykal yo'lni ko'rsatib turgan bo'ladi. Ya'ni mana shu haykalga qaraydida Plaza mehmonxonasiga qarab yo'l oladi. Do'stlar, bu bizning 3-chi faktimiz bo'ladi. Hozir men sizlarga ana shu Kevin yo'l olgan Plaza mehmonxonasiga ketyapman. Sizlarga hozir ko'rsatishga harakat qilib o'taman. Videomizni kuzatishda davom eting, like, podpisatsiya va kommentariya izohlarini kutamiz. Xudo xohlasa bundan keyin yana Amerikada qayerlarini video qilib ko'rsatishimizni xohlaysizlar. Qaysi kino qayerda olingan, barchasini qayerda syomka bo'lganini ko'rishni xohlasangiz, kommentariyada yozib qoldirsanglar. Biz albatta mana shunday chiroyli
reportaj qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Hurmatli dostlar, ko'rib turganingizdek biz Plaza mehmonxonasini qarshisida turibmiz. Aynan Kevin mana shu Plaza mehmonxonasiga kirib, tunab qoladi. Video roligimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyada izohlarni kutib qolaman. Like, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Xudo xohlasa, keyingi kontentimizda Amerikani qayerlarini syomka qilib qo'yishimizni xohlaysiz. Kommentariyada yozib qoldirsangiz, biz albatta mana shunday chiroyli qilib kontent qilib YouTube'ga joylashtirishni boshlaymiz. Videomuzu kuzatışta devam edin. Bu da haklıysa kendi videomuzda görüşkünce de yapalımız. Barchangizni kirib keladigan 2023-yil yangi yil bayramlar bilan chin qalbimdan tabriklayman. Xudo xohlasa kirib keladigan 2023-yil barchamizga qutlug' kelsin, omadli kelsin. Xudo xohlasa nima niyat qilgan bo'lsangiz, barchangiz niyatingizga erishishingizni tilayman.